Qo'rg'on, Iymonda yangi bu Qo'rg'on, diyonat, Ahlor iymonda xo'jakamizning bu Gerkulesi bilan. diyonat. O'rtada Farg'ona Xudo Qo'qon guvoh, bu oyda do'st yangi Qo'rg'on, bo'ldilar Ahlor xo'jakamizning xiyomat, Gerkulesi do'st bilan. bo'ldilar Oxluq qiyomat. polvon Hay mahkam Qorajon, bu. Qorajon, Qora Alpomishning qora qora jo'rasi. shohluq mahkam bu Seni do'st shohluq. bilgan jon, Ana tugidagi jonmaysa o'zbekning kalmashadi. to'rasi. Hay Qorajon, Qorajon, Qoraqalpoq bolasi. Seni do'st bilgan jon, Qora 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 o'zbekning qora chopmangda to'rasi. kalmashadi. Chopmang faqat. Haykalmashtirishga Saydulla polvon kelsin, birga kema bilan. Farg'ona Qo'qon bu oyda yangi Qo'rg'on, Ahlor xo'jakamizning Gerkules nomlari bilan. Shohruh polvonga bir tuya, bir toy berasa, Sirdaryo Malik Olim polvon o'g'li. Shohruh polvon, do'stlar. Hilol akamizni polvonlaridan. Qo'y sohiblarini polvoni ulug' bo'lsin. Haykalmashadi, takani zo'rini. Ma'nodagi qo'yinglar. Umid. Do'st bo'lar, to'n yopishgan yigitlar. Ona. Yopishgan yigitlar. Shohruh polvon o'zi Ahlor xo'jakamizning Gerkules nomlari bilan. Yorim oldimizga bir tuya, bir toyga tashadi.